Bu vitrinamızda Navoiy viloyatining Jaraquduqidan topilgan dinozavrlarni tosh qotgan qoldiqlarini ko'rishingiz mumkin. Mana bu tiranozavr dinozavri, tiranozavr dinozavri bu eng dahshatli yirtqich dinozavrlar turkumiga kirgan. Ya'ni buni tarjima qilinganda zulmkor kaltakesak degan ma'noni bildirgan. Mana bu tiranozavr dinozavr ko'rinishi bo'lsa, mana buni umurtqalari, mana jag'lari, mana tishlari, tirnoqlarini ko'rishingiz mumkin. Mana bu tiranozavr dinozavri bu juda dahshatli dinozavr bo'lib, yirtqich dinozavr bo'lib, bu boshqa turdagi dinozavrlar bilan ham ov qilib o'zini qornini to'yg'izgan, ya'ni ov qilgan. Mana bu dinozavrlar, tiranozavr dinozavri Shimoliy Amerikada 1902-yilda buni toshqotgan topilma, buni qoldiqlari topilgan. Bundan tashqari mana bu tiranozavr dinozavrini bu 12-13 metrgacha bo'lgan uzunligi, og'irligi 7 tonnagacha borgan bu eng dahshatli dinozavrlardan bo'lgan. Mana muzeyimiz bundan tashqari yana ilmiy ishlar ham olib boriladi. Ya'ni Yaponiyaning Tsukuba universiteti bilan birgalikda bizani rahbariyatimiz Ahmadjon Shakubovich ikkita universitet hamda muzey bilan birgalikda memorandum tuzilgan. Mana shu memorandumda ya'ni ilmiy ishlar olib boriladi. Hamkorlikda ishlandi. Shu ulardan Yaponiya davlatidan mutaxassislar kelishdi, paleontologlar bularni o'rganishdi hamda birgalikda bizning rahbarimiz tomonlardan birgalikda o'rganib turib, mana shu faqat shu narsalarni haqiqiy shu tiranozavr dinozavrga tegishliligi haqida ilmiy maqolalar ham nufuzli jurnalda chop etildi. Bu ham albatta biz uchun juda yaxshi yuqori ko'rsatkich hisoblanadi. Bundan da yana yaxshi mana bu tiranozavr ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda uje tishlarini, tirnoqlarini ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari plezavr dinozavrlar, ya'ni plezavr dinozavrlari bular suvda yurgan dinozavrlar, asosan suvda yurishgan. Mana bu yelka suyaklari, umurtqalari hamda tirnoqlarini mana bu yerda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz tosh qotgan qoldiqlar. Bundan tashqari yana mana bu vitrinamizda yana boshqa dinozavr turi, ya'ni Ornithomima dinozavri tosh qotgan qoldiqlarini mana ko'rish mumkin. Mana Ornithomima dinozavri, mana bu dinozavr ko'rinishi xuddi kenguruga o'xshaydi. Oldi qo'li kalta, oyoqlari uzun-uzun, bu juda tez chopgan. Mana bu umurtqalari, mana tumshuqlari. Bu Ornithomima dinozavrlari mana bularni tishi bo'lmagan jag'i mana bular ozuqalangan. Ornithomima dinozavrlar. Mana bu yerda gadrozavr dinozavrlar. Bular 150 kilogacha bo'lsa, mana bular 50 kilogacha borgan og'irlik, og'irlik massasi jihatidan. Mana bu yerda dinozavrlarning qoldiqlarini ko'rishingiz mumkin, tosh qotgan qoldiqlarini toshlarga birikkan holatda. Nima sababdan ko'pchiligi bu narsa qiziq? Ya'ni shu asosan dinozavrlarni izlab topishda paleontologlar shug'ullanishadi. Paleontologlar mana tosh qotgan mana bu toshlarning ichidan, har qum toshiylanishidan mana bunaqa dinozavr qoldiqlarini mana izlab topishadi. Bu paleontolog mutaxassislari shug'ullanishadi. Bundan tashqari dinozavrlarni o'zi O'zbekiston hududida dinozavrlarni 500 dan ortiq turlari bor. Endi mana bu dinozavrlarni juda ko'p turlaridan mana ba'zi birlarini bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana diplodok, brixonozavr, brontozavr, har xil turdagi elasmozavr dinozavrlar. Bu dinozavrlar ko'rinish jihatidan ham albatta turli ko'rinishlarga ega. Mana diplodok dinozavri bilan brontozavr dinozavrlari bular bir-biriga o'xshab ketadi, ko'rinish jihatida ozgina farqi bor. Biri bular hammasi o't yegan, o'txo'r dinozavrlar turkumiga kirgan, to'r oyoqlab yurgan. Mana bu yerda bular biri 23 metrgacha bo'lgan, biri 18 metrgacha bo'lgan bularning uzunligi. Mana bu yerda ketyapti elasmozavr dinozavrlar. Elasmozavr dinozavrlar ko'pchilik ilonmi deydi? Bu xuddi ilon ko'rinishga ko'rinishda, bular 13 metrgacha bo'lgan uzunlik.
bu tilozavr dinozavrlar bo'lgan, xuddi timsohga o'xshagan. Mana bularni ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda 3 turdagi dinozavr ovqatdi. Bular yashash uchun kurashgan. Ya'ni tilozavr, elasmozavr bir-biri bilan hali ozuqali kurashyapti, ya'ni bir-birini yeb turib ham ular yashash uchun kurashgan. Mana tepada pteridon ham uchib ketyapti, undan nimadir qolsa, u ham ilib ketishga harakat qilgan. Mana bu yerda dinozavr izlari. Dinozavr izlari bu dinozavr izlari fanda muhim hali dalil isbot deyiladi-ku, dinozavrlarning tarixini o'rganishda bu dinozavr izlari fanda juda katta rol o'ynaydi. Dinozavr izlari, dinozavr tirnoqlari nodir topilmalardan biri hisoblanadi. Umuman dunyo bo'yicha dinozavrlarning izlarini Mongoliyaning Gobi sahrosidan, Portugaliyadan, Janubiy Angliyada, AQShda uchratish mumkin. Bizani o'zi O'zbekistonimizda ham o'rta Osiyo hududida ham dinozavrlarning izlarini, tirnoqlarini uchratish mumkin, ya'ni Farg'ona vodiysida, Qizilqumda, Qoraqalpog'iston hududlarida shu dinozavrlarning izlarini top dinozavr izlarini uchratish mumkin. Umuman O'zbekistonda Shahrisabz hududi yaqinida 48 ta dinozavrlarni yaxshi saqlanib qolgan izlarini ko'rish mumkin. Bu izlarni kattaligi 45-50 santimetrgacha bo'lgan, uzunligi ya'ni 1 metr 1,5 metr olarig'ida uzunligida hali dinozavr toshqotgan izlarini ko'rishgan. Bu izlarni mutaxassislar tekshirganda melozavr dinozavrga tegishliligi ma'lum bo'lgan. Umuman O'zbekistonda yana Hisor tizmasida ham dinozavr izlarini ko'rish mumkin. Mana bizning muzeyimizda mana bu dinozavr izlari. Bu dinozavr izlarini yana ko'pchiligi qiziqishadi. Qanaqa bu holatda qolgan? Ya'ni bu o'sha vaqtda loyli botqoqli sharoit bo'lgan, ya'ni suvli sharoitlarda dinozavrlar yurib ketgan vaqtda bularni izi qolgan. Ma'lum vaqtdan keyin bular hammasi toshga aylangan. Mana bu karnozavr dinozavri bu, ya'ni yura davrida yashagan. Mana bu karnozavr dinozavri bu yirtqich dinozavrlar turkumiga kirgan. Mana ko'rishingiz mumkin, tirnoqlarining izigacha qolgan. Mana bu dinozavr, ya'ni yirtqich dinozavr deb aytibman, ya'ni mundo ko'rishingizdan qarang, cho'nqurlikda borgandan, ya'ni qanaqib toshishi shu darajada bo'lib qolgan deb ko'pchilik qiziqib so'rashadi. Bu darajaga kelishiga, ya'ni o'sha faqatda loyli sharoit bo'lganda dinozavrlarning izini bosgan, ya'ni bundan ko'rinib turibdiki, bular hali yirik hajmli dinozavrlar turkumiga kirgan. Shuning uchun mana bu ham ko'proqda qolgan loyli sharoitda. Mana bu stegozavr dinozavr. Bu stegozavr dinozavrlari mana bu yerda turibdi, rasmlari ham to'r oyoqlab yurgan. Panjasi 5 panjadan iborat bo'lgan. Dumida o'zini nayzasi bo'lgan, dumi bilan o'zini himoya qila bilgan. Bu o'txo'r dinozavrlar turkumiga kirgan. Mana bu yerda yana dinozavrlarning izlari, ya'ni kamtozavr dinozavr izini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu ham yura davrida yashagan dinozavrlar turkumiga kiradi. Ya'ni bu kamtozavrlar o'txo'r dinozavrlar. Mana kattasi hamda kichik hajmdagi bu dinozavr izlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu vitrinamizda gadrozavr dinozavr. Gadrozavr dinozavrlari ham albatta prexonozavr dinozavrlariga o'xshab ketadi. Ko'rinish jihatini mana ko'rishingiz mumkin, mana bu yerda. Mana buni jag'lari, mana umurtqalari, barmoqlari, mana kichkina hamda katta hajmdagi gadrozavr dinozavrlarni toshqotgan qoldiqlarini mana bunda ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda ham mana karnozavr dinozavr izlarini ko'rishingiz mumkin. Yura davrida yashagan dinozavr izlarini. Endi yana ko'pchiligi qiziqishadi. Nimaga misol savol hozir hali buni bermaysiz. Mana misol uchun dinozavr izlarini ko'rganingizda mana bir xillari yaltiroq ko'rinishda, bir xillari bunaqa ko'rinishda. Ya'ni mana bu uni ko'rinishiga mana bu haqiqiy izlari hisoblanadi. Mana bu izlar o'sha Rovot qishlog'idan olib kelish iloji bo'lmaganda, ya'ni nusxasi olib kelingan. Ya'ni kopiya deyiladi, nusxasini yasab turilganligi uchun mana bular hammasi yaltiroq ko'rinishdagi. Shuning uchun bular mana buni yaltirab laklangan.
Mana bular hammasi haqiqiy izlari hisoblanadi. Bu eksponatımız kitti moylovga hisoblanadi. Ko'pchiligiga qiziq, kitti oyiga qanaqasiga. Mana bu kitlar juda ham qiziq narsaki, bu kitlar juda bahaybat ko'rish, eng yirik suv jonzoti hisoblanadi. Kitlar o'zi asosan, lekin shu eng yirik jonzot eng suvdagi mayda planktonlar bilan oziq qilinadi. Kitle uç turu var kitlen. Yani kitle, yani moylovli kitle, çili kitle, hamda kadimi kitle var. Uç turdagi kitlani ko'rishingiz mumkin. Mana bu muzeyimizdagi mana bu kitimiz Kuril orollardan, moylovi Kuril orollardan olib kelingan. Yani moylovi bilan ozuqalangan, yani planktonlarni dengizlarda planktonlar bilan ozuqalangan. Qadimda ayollarda korsetlar yasash ayollar uchun korsetlarda mana shu kitlarni moylovdan ham foydalanishgan. Mana bu vitrinamizda ham morjlarni qoziq tishlari, suvda yuradigan morjlarni qoziq tishlari, kashilotlarni tishlari, ya'ni kashilotlar delfinlarni bir turi bo'ladi. Faqat tumshug'i to'rburchak ko'rinishda bo'ladi. Mana bu kashilotlarni tishlari, ya'ni 12 santimetrdagi ba'zi tishlar, yirik tishlar ham bo'ladi. Mana bu yerda terilari, paylari. Mana bu yerda bular уже zamonaviy, ya'ni molyuskalar Hind okeanidan olib kelingan juda ham chiroyli chig'anoqlarni ko'rishingiz mumkin. Har xil hajmdagi chig'anoqlar, ya'ni bularni hali yana ko'pchilik qiziqishadi, oyga tusi, o dengiz okeanlar shovqini eshitilib turadi. Har xil ko'rinishdagi, mana bular tabiiy shunaqa holatda. Hech qanaqa kraska, bo'yoq surilmagan. Mana suv marjonlari, karallar, mana bu mishankalar, bu Karib dengizidan olingan bu kletkalarning bu ichida mayda hayvonot dunyosi yashaydi hamda oziqlanadi. Bundan tashqari mana bu yerda haligi ko'rishingiz mumkin Uintatheriylar, Dinatheriylar, mana bular ham bular уже bular Kaynozoy erasida yashagan hali begemotlarni, fillarni avlodlari hisoblanadi. Mana bu Uintatheriylar, mana bu Dinatheriylar, fillarni avlodlari hisoblanadi. Mana bu zalimizda, mana shu eksponatlarimizni mana hozir tomosha qildingiz. Savolingiz bo'lsa, yana javob berishim mumkin. Siz boya dinozavr izlari haqida gapirdingiz, tosh qolib ketgan izlar dedingiz. Masalan, u loy bo'lgan, unda bosti izi qolgan dedingiz. U loy bo'lgandan keyin shamol bo'lishi mumkin, yomg'ir yog'ishi mumkin, har xil tabiatda endi bo'lishi mumkin-da. O'shanda nimaga shuni izlar uchib ketmay, shuncha bu toshga aylanish uchun qanchadir million yillar kerak. U shu uchib ketmagan, shuncha million yil davomida saqlanib qolgan izlari. Dinozavrlarning izlarini saqlanib qolishi bu hali tushuntirib o'tdim-ku, bu noyob hodisalardan biri ham hisoblanadi. Ya'ni qanday saqlanib qolishiga, ya'ni o'sha vaqtda dinozavrlar bosib o'tib ketgan vaqtlar, loyli sharoitlarda vaqt o'tgandan keyin o'sha joylarda shoxshabbalar tushgan bo'lishi mumkin. Boshqa chang tuzonlar bo'lib turib, titilarida qopga suvli, quruqli sharoitlar bo'lganki O'zbekiston hududi. O'shanda ma'lum titilarda qop ketgan uchun vaqt o'tgandan keyin buni hozir paleontologlar, mutaxassislar, bu dinozavrlarni bilan shug'ullanadigan paleontologlar dinozavrlarni qidirib, qatta borligini, qatta yashaganligini qidirib topganda, ana o'sha qidirishgan paytlarda mana shu izlarni topishgan. Ya'ni o'zidan o'zi agar bu yerda qop ketgan izlar bo'lsa, o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketgan bo'lishi mumkin. Dinozavrlar yashagan paytda odamzod yashamagan. U payt odamzod keyin paydo. Ya'ni dinozavrlar o'zi asosan shu Mezozoy erasining Trias Yura Mel davri, ya'ni Trias o'rtasi Yura Mel davrida yashagan. Ya'ni hali tushuncha berib o'tganingizda ham dinozavrlar qancha yashagan, qaysi vaqtda, ya'ni bundan taxminan 65 million yil ilgari, ya'ni Trias davri, Trias Yura Mel davri bo'lsa, Trias Yura Bor davri bo'lsa, taxminan 65 million yil ilgari bu yog'a ketyapti,
şu 180-200 milyon yılge baradı. Mana şu vakt oralığıda, triyas ortasından yura hamda bor oralığıda dinozavrlar yaşayan. O zaman bazı birileri yura davrada, bazı birileri bor davrada dinozavrlar yaşayan. Albatta bu dinozavrlar yaşayan paytida ma'lum vaqt kecha yashadi deb aytilmaydi. Chunki bular hammasi taxminiy aytiladigan gaplar, chunki o'sha vaqtda odamzod bo'lmagan. Mana hurmatli talabalar, shuning bilan bugungi sayyor dars ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Men o'ylaymanki, mana bugungi bu umurtqalilar zalida siz o'zingizga kerakli ma'lumotlarni oldingiz. Xayr, salomat bo'ling. Yana keyingi ko'rsatuvlarimizda yana davom ettiramiz. Sog' bo'linglar.